Deylik, biror bir mahsulot xarid qildingiz va u ma'lum sabablarga ko'ra sizga yoqmadi, ammo to'lovni plastik kartasi orqali amalga oshirgansiz. Endilikda sizda mazkur transaksiyani bekor qilish imkoni mavjud. Qanday qilib deysizmi? Buni Yagona umumiy respublika protsessing markazi mutaxassislaridan bilib olamiz. To'lov amalga oshirilayotgan paytda terminaldan ikkita chek chiqadi. Bu chekni har ikki taraf ham saqlab qo'yish kerak. Bu asosan tovarlarni bekor qilishda yoki o'sha tranzaksiya bo'yicha amalga oshirilgan tranzaksiyani haqiqiyligini isbotlashda qo'l keladi. Bu asosan o'sha kartadan yechilgan paytdan boshlab bir sutkada bekor qilish mumkin tranzaksiyani. Hozirgi kunda respublika bo'yicha 150 mingga yaqin post terminallar mavjud bo'lib, shundan 27 mingtasida xalqaro to'lov tizimi dasturiy ta'minoti o'rnatilgan va ularda tranzaksiyani bekor qilish funksiyasi faollashtirildi. Bunda albatta xavfsizlik masalalari ham inobatga olingan. Ya'ni har bir chek unikal hisoblanadi. Uni qalbakilashtirish imkoniyati mavjud emas. Har bir terminaldan yechilgan operatsiya orqali chek sliplar chiqadi. Bu sliplar faqat o'sha terminaldangina to'lovlarni bekor qilish imkoniyatini beradi. Ya'ni agar bu chekni boshqa terminalga olib borsa, bu operatsiya amalga oshirib bo'lmaydi. To'lov punkti egalari, ya'ni do'kon egalari ushbu dasturiy ta'minotni Uzcard post terminallariga o'rnatish uchun bankka murojaat qilishlari kerak bo'ladi. Bu dasturni o'rnatish uchun avvalambor mijoz, ya'ni merchant o'zini bankiga murojaat qilish kerak. O'sha bank bir necha daqiqa ichida eski dasturni yangi xalqaro to'lov tizimini qabul qiluvchi dasturga almashtirib beradi. Buning uchun hech qanday to'lov amalga oshirilmaydi. Murojaat qilmasa, bank xodimlari do'kon egalarini yangi chiqqan sub haqida ogohlantirish kerak. Shunda mijozlar bankka murojaat qilishadi. Mazkur tizimning joriy qilinishi nafaqat xaridorlar, balki sotuvchilar uchun ham qator qulayliklarni taqdim etadi. Biz yurtdoshlarimizning yangi tizim borasidagi fikrlari bilan qiziqdik. Bir xil holatlarda plastik kartochkadan xarid qilingan narsani qaytarib olishmasdi. Agar mabodo qaytarib olsa ham, pulni 3-4 kun ichida qaytarib olish yoki keyinroq xabar oling deb bizaga ta'kidlab aytib qo'yishardi bo'ldi. Hozirda yangi tizim bu juda ham bizaga ma'qul. Bo'lgan shunaqa vaziyat, qaytaraman deganimda plastik kartochka orqali xarid qilingan narsamga bankdan shot olib keling deb aytishardi. Bankdan shot olib kelgunimcha, magazinga qaytarib ko'rsatgunimcha, o'sha kartochkamga orqaga pul tushguncha ancha vaqt ketardi. Endilikda mana shu chiqqan yengillik o'zgarish bu biz uchun qulay, xaridor ham sotuvchi uchun.